insoniy salohiyatimizni amalga oshirib, kadrlarni tayyorlashni joyiga qo'ymasak, biz raqobatbardosh bo'lolmaymiz. Bizda ham so'nggi yillarda ilm, ta'lim va innovatsiyaga e'tibor tubdan o'zgardi desak, bu ham adolatdan. Bundaqa sharoitlar yo'q edi, sharoit yaratdik. Sizlarning ish uslublaring, ilmiy natijalarni amalga oshirish, joriy qilish sizlarning qo'llaringda O'zbekistonning taqdiri desam, mana shuni to'g'ri tushunaman.